Hurmatli obunachilar, hurmatli yakukalar, otish bozori, Sirdaryo ot bozoriga o'tdik, otlar yaqinda video yozib qilamiz. Birgalikda ketdik. Qancha so'rayapti-da? 7 million so'ra. Erkak qancha? Erkakmi? Urg'och sot. 7 million so'rasa, necha oylik bu? Yoshiga to'lganmi? 1 yashar. 1 yasharli to'y ekan buni. Bozor 6 million qildi. Qayerda oti? Sirdaryo otlari. Yebitse tanajoni bo'yi 1.10 1.20 atrofida. Assalomu alaykum. 53 bo'ldi. Sotildimi? Toy, toy sotildi mana. Mana kichkina. Va toy sotildi. Mana. 5.300 bo'ldimi? 5.5. 5.5 mi? 5.300 ga olib kelishdi. Ha, bo'ldi. 5.300 sotib yana 200 foydasiga. Qo'l-qo'l bo'lib ketdi toy ham. Mana. Qiziqqanlarga. Bu erkak irg'ochi? Necha yosh bu? 6 oy toy. Molodes. Mayli, barakasi bo'lsa, qancha bo'lsa ham. Gap yo'q. Bular egasi kim bular? Hurmatli obunachilar, Sirdaryo viloyatida aka ismingiz kim? Qurbon Qurbonboy aka otlarni yo'qotdilar. Ha, otingiz yo'qoldi, biya. Necha kun bo'ldi yo'qolganiga? 15 kun oldin otib biyalar yo'qotganlar. Shu qidiryapsiz, hali chiqmadi. Rangi qizil. Shunga mabodo ko'rganlar bo'lsa, ha? Telefon raqamini qoldiramiz, aloqaga chiqinglar, suyunchilari bor ekan. IT nomeringiz. 90 li. 186. 01. 67 aloqaga chiqasizlar, hurmatli obunachilar. Shu akamizga qo'ldan kelgan yordam beringlar akamizga. Okay, mana charchamay, kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli. Ot sotilib biya. Ayg'ira, ayg'ir sotilyapti mana. Yirik ekan, lekin gap yo'q. Necha yosh aka bu? 3 yosh. 3 yoshli ayg'ir sotilyapti mana. Qayerda oti? Zolotoy oti. Zolotoy. Oq oltin, Sirdaryo viloyati oq oltin, ha? Guliston tumani. Guliston tumani. Yebich tanajoni? Oq oltin mufid. Hammasi joyida zo'r ekan. Qancha so'rayapsiz aka bunga? Qancha so'rayapsiz? Narx qancha? Narxi 16 million deyapsiz. 16 million so'rayapsiz, bozor? Bozor 13700. 13 million yetkazib berishmadi. Ayg'ir 3 yasharli yirik ayg'ir ekan mana. Qiziqqan ko'galarimizga mana ot olaman degan telefon raqamini qoldiramizmi? Qoldiraman. Ayting nomeringizni. 992. 99 li. 929. 929. 9097. 9097 aloqa chiqasizlar, shu ayg'ir ot sotiladi, xudo xolasa mana. Gap yo'q. Ot zo'r. Bu kimdan bunisi ikkinchisi? Qancha bo'ldi? 10 million. Mana shu ot biya bu, ayg'irmi yo? 10 million sotib, 10 million 300. Mana. Charchamanglar. Bu yer sotilib ketdi, xudo xolasa. Ona bolasi ot sotildi mana. 18.5 bo'ldimi? 18.5. 18.5 million ketdi ona bola. Barakasi bersin, aka charchamanglar. Mana bu esa xudoqay ayg'ir. Aka charchamanglar. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Ayg'irmi aka bu? Toy, ha? Erkak, ha? Mana. Mana, hurmatli obunachilar, mana otni zo'rlari keldi, xudo. 11 oylik toy aka. Qayer ot aka? 5 buloqdan. Sirdaryo viloyati 5 buloqdan ekan akamiz. Kichik bo'ldi aka. Bo'yi 1.50 atrofida. Aka qancha so'rayapsiz bunga? 1000 dollar beramiz so'rasiz. 15 million so'rayapsiz, kami bor. 1000 dollar olgan odam bor, oldimizda turibdi akamiz. Berilmayapti. Bermayapsiz-da, 1000 dollarga berishmadi. Gap yo'q, qiziqqanlarga ot olaman deganlarga mana zo'rlari. Aka, bozoringizda bo'lsa charchamang, kuningiz xayrli o'tsin mana. Mana bu biyami, ayg'irmi? Ayg'ir, ayg'ir. Ayg'ir sotildi mana, ayg'ir. 10 million bo'ldimi? 10 million ketdi mana. Urubay. Qiziqqan ko'ramizga. Mana barakasi bersin, aka charchamanglar. Zo'r, zo'r, zo'r. Charchamang aka, buyursin. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Toy sotilyapti. Necha yosh bu aka? Yosh to'lmagan. To'lmagan, to'yosh toy. Erkak urg'ochi? Necha oylik bo'ldi? 8 oylik. Qayerda ot aka? Sirdaryo bo'ladi. Yebiz tanajoni. Bo'yi qancha o'zi ayting, primerni 1.30 qilib bormi? 1.40 atrofida. Mana. Yosh toy sotilyapti. Qancha so'rayapsiz aka bunga? Qancha so'rayapsiz aka? 10 million so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? Hali bozor qilmadi. Qiziqqanlarga toy olaman deganlarga telefon raqamini qoldiramizmi aka? 90 li. 90 li. 300. 12. 12.
16-60 lira alakası kazdı. Şu toy satıladı. İsminiz? Erkin? Sünnetli. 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 Çerçemeyle dostum. Selamun aleyküm hormeyle. Toy satıladı bir oda. Neçə aylık bu? 10 aylık toy. 10 aylık toy satıladı bana. Erkeğe? Erkeğe. 10 aylık. Hayır o toke? Sindarabad. Sindarabad. Sindarabad tumanı. Bana boyları. Kança var? 1.20, 1.30 var mı ki? 1.30 var. Toy. Bu boyu kuruluşları. Okey, kaç soru var mısın? 8 soru. 8 milyon soru var. 8 milyon soru çoğattı. Bozor kaç akıllı? 68-70. Atrafı da buldu, vermediniz. Kızı kallaka telefon kaldıralım mı ki? Hayt en ömürüz. 88'li. 277. 98-99 alakası. İsminiz? Alakege. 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 Bozor adı çerçemey. On milyon 700 ketti bana otu. Baya soravdınız aydın. Zor egesin. Egesin aydınmadı. On milyon ketti. Ot zor egen ha. Zor. Tınık bana. Emdi kökke çıkıp paçadı baytala. Baytala egen bakalı. Bana desek. Okey çerçemeyle bozorlarını versin. Kızık kanlar ge.